Salom do'stlar, Shahzodbek Koder kanaliga xush kelibsiz va bugungi video roligimizda sizlar bilan YouTube videolaringiz uchun mo'ljallangan mualliflik huquqsiz bo'lgan musiqalarni qayerdan topishni o'rgataman va videomizni boshlamasimizdan oldin ushbu videoga like bosing, kommentariy yozib qoldiring, YouTube kanalimga esa obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'ying va qisqacha introdan so'ng video roligimizni boshladik. Va biz hozir YouTube ga kiramiz va kirganimizdan so'ng bu yerga no copyright and kids music deb yozamiz. Agarda sizda mana no copyright sounds degan YouTube kanal chiqdi, 32 million 100 ming obunachisi bor, 1000 ta video bor YouTube kanalida va siz bu yerdan xohlagan videongizga kirasiz va agarda sizda internet download manager bo'lsa, ularni osongina yuklab olasiz. Men hozir bunga kirsam menga avtorskiy prava tushishi mumkin. Shunchaki hozir sizga mualliflik huquqisiz o'z YouTube kanalingizga qo'yishni o'rgataman. Xo'sh, hozir kiramiz. O'chirdik mana. Va mana videoni opisaniyasida yozilgan bo'ladi. When you are using this track, we simply ask that you put this in your description. Va mana bu yerdagina, ya'ni ushbu yozuvlarni nusxalab olamiz. Ctrl C ni bosamiz yoki ustiga olib borib copyrightni bossangiz ham bo'ladi. Va videoni agarda sizda internet download manager bo'lsa, skachat etib videoni bosasiz va bu yerdan yuklab olishingiz mumkin. Hozir bu yerda faqat videoni yuklab olishingiz mumkin ekan va xo'sh, buni silka copyright qilib olamiz, ya'ni nusxalab va Telegramga kiramiz. Va biz bu yerga Godzilla downloader deb yozamiz va bu yerga Ctrl bosamiz va mana audio bor. Xohlasangiz 36.4 megabaytga video 720 piksel kачествоda bo'lgan videoni yuklab olishingiz mumkin bo'ladi, ammo biz audioni o'zini yuklab olamiz. Va mana do'stlar, uni yuklab olib o'zingiz videolaringizda ishlatishingiz mumkin bo'ladi. Va do'stlar, bugungi videomiz shulardan iborat edi. Agarda ushbu video sizga yoqqan bo'lsa, like bosing. Haligacha YouTube kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani yoqib qo'ying. Va do'stlar, yangi videolarda ko'rishguncha hammangizga xayr.